Akalar, yomg'irli ob-havoda mana bunaqa shobrani ishlatmasanglar, statiklarni ketkiza olmaysizlar. Bu degani mashina yuvgan bilan tozalab bo'lmaydi. Buni ishlatish majburiy. Bu ham 2 qavat bo'ladi. Dastasi kichkinali hisobiga sinib ketish ehtimoli juda ham kam. Qiyshayib ketishi mumkin. Endi kimdir mana qiyshaytirsa qiyshayadi. Akalar, ichi gubkali bo'ladi. Mashinaga promoy tegmaydi. O'sha plastmassasi mashinani qanaqadir qirib qo'ymaydi. Assalomu alaykum o'zbekistonliklar. Bugun biz mashinalar uchun shvabra va shotkalarni ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum mijozlarimiz. Yangilikda bizga shvabrasi va shotkasi kelgan. Bular haqidagi to'liq ma'lumotni video davomida aytib o'tamiz. Qani ketdik. Yangilikda shotkasidan boshlaymiz. Shotkamiz tolalar titilgan, ya'ni paxta qilingan bo'ladi. Maydalab titiladi, ko'rishingiz mumkin. Pasta tolasi qattiq, lekin ustida titilgan mana. Dastasi ham akalar o'sha importni dasta, sinib qolavermaydi, qiyshayib ketmaydi. Qiyshayib ketishi mumkin, endi kimdir mana qiyshaytirsa qiyshayadi akalar. Buni narxi akalar eng qizig'i 110 ming so'm. Bu turetskiy, O'zbekistonda ishlab chiqarilmagan. Keyingi obzorimiz ikkinchi obzorimiz yangilikda shovrasi. Bu shovramiz ko'rishingiz mumkin, bir emas ikkita bo'ladi. Siz bitta emas ikkita olasiz birdan. Shovramizda ko'rishingiz mumkin, mana bunaqa qisadigan joyi bor. Buni qisib qo'ysa, yechilib ketavermaydi. Xuddi shunaqa ikkinchisida ham bor. Oddiy emas, bu gubkali bo'ladi. Mashinani qirmaydi. Keyin chidab berishi juda uzoq. Ya'ni bu 2 martalab tikilgan bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. 2 martalab tikilgan. Bu bizda ikkinchi yangilik shovrasi bo'ladi. Buni narxi 110 ming so'm. Xuddi shotkadek. Yana bitta yangilik shovrasi. Bu shovramiz akalar ko'rishingiz mumkin, mayda tolali bo'ladi. Plastmassasi orasida gubka bor, mana qisaman bilinadi gubkasi. Bu apparatimiz yechilib ketmasligi uchun o'ziga tikilgan. Hech qanaqa bu yechilib ketmaydi, balobatlar bo'lmaydi. Qattiq o'ynaydi. O'sha o'ynatish uchun kuch kerak. O'ynab ketavermaydi. 2 qavat bo'ladi. Mashinaga bosib ishqalagan paytda sinib ketmaydi. Bu ham yaxshi mahsulot. Narxi vobshe arzon, o'zi arzonlashishni boshladik. Buni narxi 80 ming so'm. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Keyingi obzorimizni olamiz. Yangilikda realniy shovrasi, akalar, bu shovra emas, mashinani artadigani. Penadan keyingi men aytganimdek, buni ko'rishingiz mumkin. Atrofi rezina qilingan, mashinani umuman qirmaydi. Ichiga keladigan bo'lsak, buni bitta yuvsangiz birdan tushib ketadi. Men o'zim eng sevib ishlatadigan o'sha penadan keyin ishqalaydigan shovra bu. Bu ham 2 qavat bo'ladi. Dastasi kichkinali hisobiga sinib ketish ehtimoli juda ham kam. 2 qavat bo'lishini ko'rsataman. Bitta ochamiz. Mana, quyidagi uzunlikka ham chiqadi. Atak buni o'sha keraklicha qilib turib nima qiladigan bo'lsak, 2 qavat bo'lib turib sinib ketmaydi. Narxi eng qizig'i bu 80 ming so'm, 80 ming so'm. Yangilik shovramiz oxirgisi, akalar ko'rishingiz mumkin, quyidagi tarzda bo'ladi. Kichkina mashina, odamlar bemalol yengilgina, dastasi 3 ga bo'lingan bo'ladi. Bemalol mana buni yechib, bu oxiridagini qo'yasan bo'ladi, quyidagi tarzda bo'ladi. Mana shunday burab qo'ysam tushadi. Kichkina katta qilish imkoniyatlari bor. Shovramiz akalar o'sha ichi gubkali bo'ladi, mashinaga promoy tegmaydi. O'sha plastmassasi mashinani qanaqadir qirib qo'ymaydi. Quyidagi tarzda buni ip bilan qisib qo'yish mumkin, yumshatib almashtirish ham mumkin, juda oson. Buni narxi akalar slishkim bomba, narxi 60 ming so'm. Buni bemalol siz magazinimizdan zakaz qilishingiz mumkin. Akalar, bu narxlar hammasi donaga, optimga emas. Promoy market sizlarga o'sha eng arzon, eng sifatli narsalarni olib kelishdan to'xtamaydi. Endi bu videoni akalar o'sha mo'ykasi bor, lekin o'sha bitta shobraga qattiqlik qilayotgan akalarga jo'natib qo'yamiz. Charchamanglar.